Assalomu alaykum, aziz aytishuv ko'rsatuvining muxlislari, aziz teletomoshabinlar. Aytishuv ko'rsatuvi yana bugun xonadoningiz mehmoni. Avvalambor siz bilan mana shu ulug' ro'za-i Ramazon oyida didorlashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun mana shu aytishuv ko'rsatuvimizga yana siz sevgan san'atkorlarimiz, o'sha ustoz san'atkorlarimiz Jo'raxon Sultonov, G'anijon Toshmatov, Ma'murjon Uzoqov va qolaversa bugungi kunda ijod qilayotgan O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov shogirdlari, o'zlari ham qo'shiqlari bilan sizning dilingizdan joy olgan san'atkorlarimizni aytishuv ko'rsatuvimizga taklif qilganmiz. Ustoz san'atkorimiz hammalaring yaxshi bilasizlar, O'zbekiston xalq artisti Yusufjon Qiziq Shakarjonov bizni milliy musiqamizga, milliy qo'shiqchiligimizga ta'rif berib shunday degan ekanlarki, bu agar bir milliy qo'shiqchiligimizni bir daraxtga o'xshatsak, buni ildizi Xorazm, tanasi Buxoro, shoxlari Farg'ona, Toshkent degan ekanlar. Bugun mana shu Farg'ona Toshkent yo'lida ijod qilayotgan milliy mumtoz qo'shiqlarimizning mohir ijrochilarini taklif qilganmiz. Bular Yunus Rajabiy nomidagi maqomchilar ansamblining xonandasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sharofatxon Tojiboyeva. Milliy mumtoz qo'shiqlarimizning mohir ijrochisi, yosh, ammo nafaqat o'zimizni O'zbekistonimizda, hatto o'sha Sharq taronalari festivalining mutlaq g'olibi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnuraxon Qodirjonova. Kepsala, aytishuv ko'rsatuvimizni boshlashdan avval ko'rsatuvimiz shartlarini yana bir bor eslatib o'tamiz. Bir juft qo'shiq ona va vatan mavzusida, bir juft mumtoz qo'shiq, bir juft bastakorlar ijodidan, bir juft o'z dasturidan va oxirida aytishuv, ya'ni ikki san'atkorimiz bir bo'lib bir qo'shiqni ijro etishadi. Ona, Jonibek Qonoq she'ri, Ortiq Otajonov musiqasi, ijro etadi Sharofatxon Tojiboyeva. Thank you.
Yolg'iz va dog'man. Muqumiy g'azali Muhammadjon Mirzayev musiqasi ijro etadi Dilnuraxon Qodirjonova.
Geçteyi bir rahnama yol giz. Zulfing Bobur g'azali G'anijon Toshmatov musiqasi ijro etadi Sharofatxon Tojiboyeva. La
O'rgilay chustiy g'azali Abduhoshim Ismoilov musiqasi ijro etadi Dilnuraxon Qodirjonova. Shut up!